Yaponiyada sintoizm dini hukm suradi. Unga ko'ra tabiatdagi barcha narsalar o'z joniga, ruhiga ega ekanligiga yaponlar ishonadi. Sinto falsafasi imperator hamda qolgan yaponlarning kelib chiqishlari ilohiy tarzda sodir bo'lganligini o'rgatadi. Keyinchalik Yaponiyaga buddizm va konfutsiy falsafalari kirib keladi. İzolyatsion geografik joylashuvi esa ularni hammadan alohida yopiq turmush tarzini kechirishga undaydi. O'zini hammadan ustun, yagona to'g'ri millat va xalq, qolganlarni esa varvarlar deya pisand qilmasligi kelgusida unga achchiq qismatni beradi. Hali 1200-yillardan boshlab shogunlar, ya'ni harbiy diktatorlar Yaponiyani boshqarib kelar edi. Hokimiyat qog'ozda imperatorga tegishli bo'lsa-da, haqiqiy davlat boshqaruvi shogunlar qo'lida edi. Bunday davlat tuzumi shogunat deyilsa, ularning hukumati bakufu deya yuritilgan. 1853-yilda jahon tarixi uchun juda muhim voqealardan biri sodir bo'ladi. Shu vaqtgacha tashqi dunyo uchun doim yopiq bo'lib kelgan savdo faoliyatini faqat va faqat Xitoy hamda Gollandiya bilan yuritib kelgan yaponiyaliklar sohil bo'yida 4 ta qora kemalarni ko'rishadi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlarining dengiz harbiy kuchlari komodorasi Matthew Perry boshchiligidagi ekspeditsiya edi. Kema korpuslari qora rangda bo'lganligi va quvurlaridan ko'mirning qora tutuni chiqib turganligi sababli ularga qora kemalar deb nom beriladi. Amerikaliklar havoga ogohlantirish o'qlarini otishadi. Aholi vahimaga tushadi. Bu haqida yaponiyaliklarning she'ri saqlangan. Tinch okeanida tungi oromni buzishdi bug'li qayiqlar. Shirin uyqudan yetarli bo'ldi voz kechishga 4 ta qora kemalar. Bir yil avval gollandiyaliklar Nagasaki hokimiga maktub yuborgan edi. Xabarda Amerika Qo'shma Shtatlari savdo shartnomasini tuzish yuzasidan Yaponiyaga ekspeditsiya tashkil qilayotgani to'g'risida ma'lumot keltiradi. Ammo hokim buni gollandiyaliklar tomonidan qilinayotgan provokatsiya deb baholaydi va yuqori turuvchi hokimiyatga xabar bermaydi. Natijada keraklicha himoya tadbirlari amalga oshirilmaydi. Matthew Perry haqiqatan ham diplomatik munosabatlarni yo'lga qo'yishni taklif qiladi. Taklif qiladi? Balkim ultimatum qo'ygandir. Ha, shunday. Ultimatum. Kemalar shay holatda turganligi, agarda rad javobi berilsa, kuch bilan bo'lsa ham shartnomaga imzo qo'ydirilishiga ishora edi. Yaponlar o'ylab ko'rish uchun 1 yil vaqt so'raydi. Amerikaliklar orolni tark etadi. Betob Shogun Tokugawa Ieyasu vafotidan keyin Matthew Perry 1 yil kutmasdan yana qaytib kelib shartnomani imzolatadi. Shartnomaga ko'ra yaponlar zarurat paydo bo'lganda AQSh kemalarini yonilg'i bilan ta'minlaydi. Avariya yuz bersa Amerika kemalarini qutqaradi. Simoda va Hakodate portlari amerikaliklar uchun ochiladi. Savdo faoliyatida ularga afzalliklar beriladi. Eksklyuziv sharoitlar. Yaponiya mutlaq kuchsiz ekanligini rasman tan olganligidan dalolat. Yaponiyaning an'anaviy yopiqlik siyosati buziladi. 1860-yilda Yaponiya elchilari AQShga tashrif buyuradi. Ular ko'plab ilmiy kitoblarni xarid qilishadi. Amerika ularga yoqmaydi. Ularni varvarlar deb atashadi. Ammo temir yo'llar, telegraf va shu kabi texnik yutuqlar ularni qoyil qoldiradi. Varvar bo'lsa bo'lsin, telegrafidan foydalanamiz. 1867-yilda imperator Komei vafot etadi. Taxtga uning o'g'li Mutsuhito yoki imperator Meizi keladi. 1868-yilning yanvar oyiga kelib, Yaponiyada fuqarolik urushi o'z cho'qqisiga chiqadi. Shogunlar tuzumi xavf ostida edi. Chet elliklar ham Yaponiyada o'z ta'sirini kuchaytirish bilan band bo'ladi. Daimyo, ya'ni harbiy zodagonlar bakufuni yomon ko'radi. Birinchidan, shogunlar tashqi dunyo bilan savdo yuritish monopoliyasini qo'llarida ushlab kelgan.
Bu yoqmaydi albatta. Ikkinchidan chet elliklarning Yaponiyada faollashishi mamlakatni mustamlakaga olib kelishi mumkin edi. Shunda mamlakatni xorijliklardan tozalash maqsadida yosh samuraylar Sisi tashkilotiga a'zo bo'ladi. Ular imperator atrofida to'planishni boshlaydi. Keyinchalik ular xorijliklardan qutulish g'oyasidan mamlakatni modernizatsiya qilish g'oyasiga o'tadi. Bakufu esa o'sha segunlar, aksincha samuraylarni bir-biriga qarshi qilish bilan ovvora bo'ladi. O'shanda yaponlar qoloq ekanliklarini tan oladi. Ortda qolib ketganligini martlarcha tan olish esa ularni haqiqiy to'g'ri yo'lga o'tishga, o'z ustlarida ishlashga olib keladi. Esingizda bo'lsa, Rossiya imperiyasi ham ortda qolganligini tan olib, qator islohotlar o'tkazishga kirishgan edi. Demak, xatoni tan olish teng to'g'ri yo'lni ko'ra olish va tanlash demakdir. 1869-yilda fuqarolar urushi yakunlanadi. So'nggi shogunlar yo'q qilinadi. Kelgusi yildan boshlab Meidzi asri boshlanadi. Meidzi restavratsiyasida shogunat nazoratidagi samuraylar tizimidan imperator va uning hukumati boshqaruviga o'tiladi. Mamlakat o'zini o'zi izolyatsiya qilishni to'xtatib, tezda dunyoga ochiladi. Xorij mamlakatlaridan siyosiy, texnologik, geografik va madaniy o'zgarishlarni qabul qiladi. Edo Tokioga o'zgartirilib, poytaxt etib tanlanadi. 1870-yildan boshlab mamlakatda yagona pul tizimi joriy qilinadi. Iena. Shu vaqtgacha Yaponiyada o'nlab pul ko'rinishlari mavjud bo'lgan. Turli xil knyazlar yoki o'zbekcha qilib aytsak, beklar yoki hokimlar deymizmi, xullas hamma o'zining puliga ega bo'lgan. Avvaliga iena kumush standartiga bog'lab qo'yiladi, keyinchalik oltin standartiga o'tiladi. Oltin standart haqida bilmoqchi bo'lsangiz, kanalimizda oltin tarixi va dollar tarixi haqidagi videolarimni ko'ring. Tavsiya qilaman. Yer solig'i dastlab natural ko'rinishda guruch bilan to'lanar ekan, moliya tizimi rivojlanishiga jiddiy to'sqinlik qiladi. To'g'ri-da, xorijdan po'lat kelsa, uni guruch bilan hisob-kitob qilasizmi? Yo'q albatta. Oltin yoki kumush kerak. 1870-yilda Tokio va Yokohama shaharlari telegraf liniyalari bilan bog'lanadi. Aholi bunday yangiliklarni qiyinchilik bilan qabul qiladi. Ayrim odamlar telegraf oddiy pochtaga qaraganda tezroq ishlashini eshitgach, stolbalarga chiqib, simlarga xatlarni ilib qo'yishadi. Varvar bo'lsa bo'lsin, telegrafidan foydalanamiz. 2 yil o'tib, bu shaharlar o'rtasida birinchi temir yo'l quriladi. Poyezdlar bilan ham kulgili voqealar yuz bergan. Uyga kirishdan oldin oyoq kiyimlarini yechishga odatlangan xalq poyezdga ham shunday chiqishadi. O'sha yillarda umum ta'lim tizimi yo'lga qo'yiladi. 6-10 yoshdan boshlab mamlakatning barcha farzandlari ta'lim olishlari shart etib belgilanadi. Meidzining islohotlaridan eng muvaffaqiyatlisi aynan maktab hisoblanadi. Mamlakatda 80% bolajonlar maktabda tahsil olgan. Bunday foizlar misol uchun Rossiya uchun o'sha vaqtlar erishib bo'lmaydigan ko'rsatkich edi. 1873-yildan boshlab barcha yerlarga yagona 3% soliq belgilab qo'yiladi. Davlatning 80% tushumi shu soliq orqali shakllanadi. Guruch yordamida soliq to'lashga barham beriladi. Bunday o'zgarishlar boshida vazirlar va albatta imperator turadi. 1889-yilda Yaponiyada konstitutsiya tasdiqlanishi, bir yil o'tib parlament yo'lga qo'yilishiga qaramay, parlament taxtga, matbuot esa hukumatga xizmat qilishni davom etadi. Yaponiyani g'arb davlatiga aylantirish sa'y-harakatlari samara bermaydi. Yaponiyaning asosiy eksport tovari ipak ekan, tadbirkorlarga dastlab erkinlik beriladi. Ammo tadbirkorlar sifatsiz tovarlarni sotishni boshlaydi. Shuning uchun davlat bu jarayonlarni nazorat qilish maqsadida ipak sotuvchilar gildiyasini tashkil qiladi. Sanoat sohasiga kelsak, bu yo'nalishni davlat o'zi rivojlantirishga kirishadi. Sababi aholi bunaqacha yangi sohaga pul yo'naltirishga cho'chiydi.
Qolaversa bu soha o'ziga yarasha mashaqqatlarga ega edi. Shuning uchun davlat o'zi zavodlarni bunyod qilib, keyinchalik xususiylashtiradi. Bunday tez o'sish o'zining salbiy taraflariga ham ega bo'lgan. Misol uchun davlatning himoyasida bo'lgan sanoatchilar ishlab chiqarayotgan tovarlarining sifatiga bepisandlik qiladi. Bundan tashqari davlat o'zi xohlaganidek turli yo'nalishlar bo'yicha zavodlar qurar ekan, mamlakatda xomashyo bormi, yo'qmi deb o'ylab ko'rilmaydi. Kelajakda aynan shu narsa Yaponiyaning boshiga bitgan balo bo'ladi. Sababi ular xomashyoni qo'lga kiritish maqsadida o'zga davlatlarni bosib olishga kirishadi. Militarizm. Bosqinchilik 1894-95 yillarga kelib boshlanadi. Ular avvaliga Xitoy va Koreyani egallab oladi. Xitoydan Tayvan oroli va Laodun yarim oroli tortib olinadi. Hukumron davlatlar Rossiya, Germaniya va Fransiya bosimlari ostida Laodundan voz kechishga majbur bo'ladi. Navbat Rossiyaga keladi. Rossiya ham Koreya va Laodun yarim oroli bo'yicha o'zining qarashlariga ega edi. Rossiya Manjuriya orqali o'tuvchi temir yo'l quradi. Bokschilar qo'zg'olonidan keyin Rossiya Manjuriyada qolib ketadi. Bu degani Rossiyaning pozitsiyasi uzoq sharqda borgan sari kuchayib borayotganligini anglatadi. Pekinga juda yaqin joyda ruslar tomonidan shahar Port Artur qurilar ekan, 5000 ga yaqin rus askarlari bu yerlarda xizmat qiladi. Rossiya uchun bu hudud Tinch okeaniga olib chiquvchi strategik muhim nuqta hisoblangan. Rossiyaning ishtiroki Koreyada ham kuchayib boradi. Uning qirg'oqlarida rus kemalari turardi. Koreyani rasman Rossiyaga qo'shib olish rejalari ham tayyorlanadi. Yaponiya kirib kelishidan cho'chigan koreyslar bunga xayrixoh bo'lgan. Rossiyaning Mongoliya, Xitoy va Koreyadagi siyosiy, iqtisodiy va harbiy faolligi Yaponiyaga yoqmaydi albatta. Yuqorida aytganimdek, xomashyoga tashna bo'lgan Yaponiya, Xitoy, Koreya va Mongoliyani o'zining ilk koloniyalari sifatida ko'rar edi. Ularning fikricha, ruslar bu yerlarda ortiqcha edi. Rossiya, Angliya va Yaponiya bosimi ostida Xitoy va Koreya bo'yicha shartnomani imzolashga majbur bo'ladi. Unga ko'ra, ruslar Xitoy va Koreyani tark etishlari kerak edi. Ammo 1903 yilda Nikolay II askarlarni hududdan chiqarishni to'xtatadi. Poshshoning atrofidagilar urush bo'lgan taqdirda ham Rossiya g'olib chiqishiga Nikolay II ni ishontiradi. Yaponiya bor yo'g'i kichik bir qoloq davlatcha ekanligi ta'kidlanadi. 1904-1905 yillarda Rossiya va Yaponiya o'rtasida urush bo'lib o'tadi. Rossiya mag'lub bo'ladi. 1905 yil 23 avgustda AQShning Portsmut shahrida Rossiya va Yaponiya o'rtasida Portsmut tinchlik shartnomasi tuziladi. Unga ko'ra Saxalin orolining janubiy qismi Koreya, Laodun yarim oroli Port Artur Yaponiya tarkibiga o'tkaziladi. Manjuriya va ruslar qurgan Xitoy Sharq temir yo'li ham Yaponiya nazoratiga olinadi. Aynan shu urushdan keyin Yaponiya hech kimga tanish bo'lmagan yopiq davlatdan ishtahasi karnay imperialistik davlatga aylanadi. Birinchi jahon urushida Yaponiya faollik ko'rsatmaydi, ammo ikkinchi jahon urushida hunarini ko'rsatadi. U Germaniya va Italiya bilan uchlik ittifoqini tuzadi. Shunga qaramay Yaponiyani Yevropada bo'layotgan voqealar unchalik qiziqtirmaydi. Uning maqsadi avvaliga Mongoliya bilan chegaraviy mojarolarni hal qilib, keyinchalik Janubiy Sharqiy Osiyoni egallashdan iborat edi. Ammo Mongoliya SSSR bilan o'zaro hamkorlik to'g'risida shartnoma tuzgan ekan, Qizil Armiya mongollarni himoya qilib, yaponlarni yengadi. Shundan keyin ular Janubiy Sharqiy Osiyoga o'z e'tiborlarini qaratadi. 7 dekabr 1941 yilda Yaponiya AQShning Pearl Harbor harbiy bazasiga hujum qiladi. Bu voqea Yaponiya uchun urushni o'zgartirib yubormaydi, aksincha, yil sayin kuchayib borayotgan AQShdek davlatni o'ziga dushman qilib qo'yadi. Aynan o'sha vaqtlar kamikadze nomini olgan
imperiya uchun o'zini qurbon qilishga tayyor yaponiyaliklar paydo bo'ladi. Kamikadze so'zi ilohiy shamol ma'nosini beradi. İlk bor bu so'z Mo'g'ullar davrida paydo bo'lgan. Buyuk Mo'g'ul xoni Kublai Xon Yaponiyaning qirg'oqlariga 2 marta kemalarda bostirib kelganda tayfun paydo bo'ladi. Mo'g'ullarning kuchlari dengizga g'arq bo'ladi. Shuning uchun bu voqea samolardan kelgan yordam deya ilohiy shamol kamikadze so'ziga aylanadi. Qisqa muddat ichida Yaponiya janubiy sharqiy Osiyoni bosib oladi. Singapurda joylashgan Britaniyaning uzoq sharqdagi eng qudratli harbiy bazasi mag'lub bo'ladi. Yaponiyaning 2-chi jahon urushidagi muvaffaqiyatlariga sabab uning qandaydir texnologik ilg'orligi yoki odam soni ko'pligida bo'lmagan. Birin-ketin qo'lga kiritilgan g'alabalarda Yaponiya kutilmaganda hujum qilish taktikasidan unumli foydalanadi. 1942 yilda AQShning Tinch okeanidagi flotini to'liq yo'q qilish va kelgusida Gavayi oroliga kirib borish maqsadida Yaponiya ikkita jangda ishtirok etadi. Koral dengizidagi jangda ilk bor samolyotlarni tashuvchi kemalar o'rtasida eng katta jang bo'lib o'tadi. Kemalar bir-birini ko'rmaydi, bir-biriga o'q uzmaydi. Artilleriya vazifasini samolyotlar bajaradi. Yaponiya bu jangda g'olib chiqadi, ammo strategik g'alaba AQShga o'tadi. Sababi bir necha oylardan keyin Tinch okeanidagi urushni o'zgartirgan Midway jangi boshlanadi. Koral dengizida yaponlarning Sokaku va Zuikaku kemalari yaroqsiz holga kelgan ekan, Yaponiya Midway jangida mag'lub bo'ladi. 1943 yilning fevraliga kelib, Amerika qo'shinlari Guadalcanal oroli uchun jangda g'olib chiqadi. Yaponiya butkul charchaydi va bu hududlardagi tashabbuslarni qo'ldan chiqaradi. Yaponiya himoyalanish strategiyasiga o'tadi. 1944 yilda amerikaliklar Mariana va Marshall orollarini egallaydi. Shu yilning o'zida amerikaliklar Saipan oroliga desant tushiradi. Yaponlar tish tirnog'i bilan jang qiladi, ammo samarasiz. 1945 yilga kelib Filippin ham ozod qilinadi. Mariana orollari qo'ldan chiqarilgan ekan, endilikda amerikaliklar mazkur oroldan turib Yaponiyaning o'ziga avia zarbalar berishi mumkin edi. Avia zarbalardan maqsad Yaponiyaning asosiy sanoat obyektlarini yo'q qilib, uni taslim bo'lishga majbur qilishdan iborat bo'lgan. Amerikaliklar aviazavodlar va Mitsubishi harbiy zavodlariga zarba yetkazadi. Yaponlar javoban Amerika tarafiga olovli havo sharlarini jo'natadi. Ammo natijasi sezilarsiz bo'ladi. 10 mart 1945 yilda Tokio ustidan 1665 tonnalik bombalar yog'diriladi. Millionga yaqin aholi uysiz qoladi. Bundan tashqari Yaponiyaning boshqa muhim shaharlarida ham aviareydlar amalga oshiriladi. Amerikaliklar ko'p narsa yo'qotmaydi, lekin Yaponiya juda katta talofat ko'radi. 6 yirik shaharlar vayron qilinadi. Tokio, Osaka, Nagoy shaharlarining vayron qilingan hududlari Germaniya hududidagi vayronagarchiliklar maydonidan kattaroq bo'ladi. Bundan tashqari 25 ta kichik shaharchalar ham bombalar ostida qolib, yer yuzidan supurib tashlanadi. Yaponiya amalda urushda yengilib bo'lgan edi, ammo Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti atom bombasini aynan Yaponiyada sinovdan o'tkazish qaroriga keladi. Amerikalik harbiylar bombani okean ustida yoki guruch dalalarida portlatishni taklif qiladi. Dushmanni qo'rqitishga shuning o'zi ham yetarli edi, ammo hukumat aholi punktida portlatishni tanlaydi. Bundan maqsad Yaponiyani taslim qilish emas, u taslim bo'lardi baribir. Maqsad AQShda qanaqa qurol borligini dunyoga ko'rsatib qo'yishdan iborat edi. Atom bombasi mamlakatlarni tiyib turuvchi, ortiqcha urushlar sodir bo'lmasligini ta'minlovchi vosita sifatida namoyish qilinish kerak edi. Sovet armiyasi Manjuriya, Shimoliy Koreya, Saxalin hamda Kuril orollarini ozod qilish operatsiyalarini amalga oshiradi. 6 avgust 1945 yil Xirosima ustida birinchi atom bombasi portlatiladi.
Birgina bomba Hiroshima shahrining 60% ni yo'q qilib yuboradi. Nagasakiga ikkinchi bomba tashlanadi. U ham juda katta talofat va o'limlarga olib keladi. Harbiy nuqtai nazardan bu ikkala portlashlar umuman ma'nosiz qadamlar bo'lgan. Tinch okeanidagi mag'lubiyatlar, shaharlarga qilingan aviazarbalar allaqachon Yaponiyani tiz cho'ktirgan edi. Ammo mana shunday tarix insoniyatga meros bo'lib qoladi. 2 sentyabr 1945 yil Yaponiya so'zsiz kapitulyatsiya aktiga imzo chekadi. Hujjat bir tarafdan Yaponiyaning tashqi ishlar vaziri va Genshtab boshlig'i tomonidan va ikkinchi taraf Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasi boshlig'i general MacArthur, AQSh admirali Nimitz, Buyuk Britaniyadan Bruce Fraser va SSSR general-leytenanti Derevyanka tomonidan imzolanadi. Mazkur mag'lubiyatdan keyin Yaponiya militaristik kayfiyatdan voz kechib, olam shumul rivojlanish asriga qadam qo'yadi va kelajakda dunyoda eng rivojlangan mamlakatlar orasida ikkinchi o'rinda egallaydi. Bu haqida kanaldagi Yaponiya iqtisodiy mo'jizasi haqidagi videoda ko'rishingiz mumkin. O'sha rolikda voqealar aynan akt imzolangan davrdan boshlanadi. Paragraf 961.